Assalomu alaykum hurmatli komanda, assalomu alaykum hurmatli talabalarimiz. Oybek postida bizda ishchilarimiz bor. Mana biz hozir Oybek postidamiz. Bizda ana ofisimiz, o'sha Oybek bekatimi? Oybek bosh bekati. O'sha yerda ofisimiz bor. Mana Mirjalolbek, bu yoqda Sherzodbek ukamiz, Sherzodbek ukamiz. Bular shu yerda turibdi. Assalomu alaykum. Har bitta talabalaring Mirjalol va bu yoqdagi Sherzodbek ukamizga uchrab ketishlari shart. Sababi ko'p talabalar uchramasdan ketib, bu yerga registratsiya qilmasdan o'tib ketib qolib, ko'p muammolarga uchrayapti. Biz ularga kvartira topib berishimiz uchun ular bu yerda registratsiya qilib, Rustam akamizning sim kartasini olib ketishlari kerak. Kelgan talabalar, nima menejerlar, hurmatli menejerlar, iltimos sizlardan, bu yerda talabalar panikaga tushib, yo'q, bu yerda vahima qiladigan bo'lsa, sizlar ham qo'shilib ularga vahima qilishinglar shart emas. Sizlar naboratlarga yo'l yo'riq ko'rsatinglar. Bizda yo'qda ishchilarimiz bor. Har bittasi nimadir bo'lib oldiga ketib qolyapti. Bitta-ikkita talabani yetalab ketib qolyapti. Hammani birdaniga yetalab yurishga qurblar yetmaydi. Juda ham ko'p ishchilarimiz yo'q. 100 ta odamni boshqarishda o'zi bo'lmaydi. Ularga qo'shilib sizlar ham janjal qilib, to'polon qilib, birovlarga aniq jahl qilishinglar shart emas. Hammamiz birlashib, billa bo'lib yo'l yo'riq ko'rsatishimiz kerak. Ehson degan gasnitsa bor, arzon. Ancha arzon. Bizning pulga 50 mingmi bo'ladi bir kun yotishi. 30 minggacha joylari bor. 10 qavatli, 11 qavatli katta gasnitsa. Aniq joy topa olmaganlar bir kun kechqurun borib, o'sha yerda yashab tursa bo'ladi. Undan tashqari juda ham ko'plab gasnitsalar bor. Iltimos, e'tiborli bo'linglar, talabalaringa aytinglar, panikaga tushib qolmasin. O'z tushuncha beringlar, sababi betdan ko'ra Tojikiston ancha sovuq. Shunga yarasha kiyim olsin, shunga yarasha harakatni qilsin. Kechki payt kelmasin. Keladigan bo'lsa, kunduzigi kelsin, kunduzigi paytda, ya'ni ertalab soat 6 dan kechki payt soat 3 4 gacha kelsin. Undan yaqin o'tadigan bo'lsa, kech qolib ketishi mumkin. Iltimos, shu narsani yetkazdiringlar. Iltimos qilaman sizlardan. Shunaqa gaplar. Bo'pti, charchamanglar, xafa bo'lmanglar. Panika qilmanglar faqat.